Namangan viloyatida 214.599 ta iste'molchi tabiiy gazdan foydalanib keladi. 2023 yilda rejalashtirilgan 16.3 kilometr gaz tarmoqlari rekonstruksiya qilinib, 2.3 kilometr gaz quvurlari mukammal ta'mirlandi. Joriy yilda tabiiy gaz ta'minotini yaxshilash maqsadida joylarda tabiiy gaz quvurlarini mukammal ta'mirlash va tortish ishlari davom ettirilmoqda. Jumladan, Namangan shahar Yangi Namangan tumanidagi Tinchlik va Yoshlik mahallalar hududidagi 2 kilometr yuqori va o'rta bosimli gaz quvurlari rekonstruksiya qilish ishlari deyarli yakuniga yetkazilgan. Mazkur tarmoq ishga tushirilishi orqali 1907 ta aholi xonadonlarida tabiiy gaz ta'minoti yaxshilanadi. Hudud gaz ta'minot aksiyadorlik jamiyati tashkil bo'lgandan so'ng 2019 yil holatiga Namangan viloyatidagi gaz bosimini sozlovchi, ya'ni GRP'lar soni 5900 ta bo'lgan bo'lsa, bugun kunga kelib ushbu GRP'lar soni 802 taga tushirildi. Ya'ni ikki bosqichli tizim doirasida amalga oshirilgan ishlar natijasida viloyatdagi yerli aholi xonadonlaridagi mavjud GRP'larni demontaj qilish yo'li orqali, gaz tarmoqlarida modernizatsiya qilish ishlari yo'li orqali biz tizimni optimallashtirgan holatda bugungi kunda 802 ta GRP'lar orqali gaz yetkazib beryapmiz. Hozirda viloyatdagi 1,5 mingta ko'p qavatli uylar mavjud bo'lib, ushbu ko'p qavatli uylarga 445 ta GRP'lar orqali iste'molchilarga tabiiy gaz yetkazib beryapmiz va hozirda shu 3 bosqichli tizim doirasida ushbu ko'p qavatli uylardagi GRP'lar sonini optimallashtirgan holatda gaz tarmoqlarida modernizatsiya qilish ishlarini bajarish natijasida biz ushbu GRP'lar sonini, tarmoqlar uzunligini qisqartirish yo'li orqali eng avvalo iste'molchilarga tabiiy gaz yetkazib berishdagi xavfsizlik normalariga tushish va qolaversa iste'molchilardagi yetkazib berilayotgan tabiiy gaz uzluksizligini ta'minlash maqsadida ushbu ishlarni rejalashtirdi. Yil yakuniga qadar Namangan viloyatida 300 ta gaz bosimini sozlovchi qurilmalar orqali iste'molchilarga gaz yetkazib berish tizimini yo'lga qo'yamiz. Ma'lumki, 2023 yilda 13 fevralda davlatimiz rahbarining yoqilg'i energiya resurslaridan foydalanish sohasida davlat nazorati samaradorligini oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori qabul qilingan. Mazkur hujjat ijrosini ta'minlash maqsadida Hudud gaz ta'minot aksiyadorlik jamiyati tomonidan zarur tegishli choralar ko'rib kelinmoqda. Gazdan noqonuniy va qoida buzish yo'li orqali foydalanayotgan iste'molchilar bo'yicha ham viloyatda og'ir hududlari, ya'ni iste'mol madaniyatidan kelib chiqib, og'ir, yengil va yaxshi hududlarga ajratib olingan bo'lsa, ushbu og'ir belgilangan hududlarda alohida ishchi guruhlar tuzilib, joylarda gazdan noqonuniy va qoida buzish orqali foydalanayotgan iste'molchilar ham mavjud va ushbu iste'molchilarga o'sha belgilangan tartib-qoida bo'yicha tegishli dalolatnomalar tuzilib, nazorat qiluvchi organlarga taqdim qilib borilyapti. Yangi Namangan tumani Sihatgoh mahallasidagi 18 ta ko'p qavatli uylarga ulangan 1 kilometrlik tabiiy gaz quvurlari rekonstruksiya qilinmoqda. Bundan maqsad endilikda tabiiy gaz yetkazib berish 2 bosqichli tizimda amalga oshirilib, aholi va ishlab chiqarish korxonalariga energiya resurslarini uzluksiz ta'minlashdan iborat. Ushbu yangi tizim orqali 879 ta aholi xonadonlarida tabiiy gaz ta'minoti yaxshilanadi. Qish mavsumida tabiiy gaz yetishmovchiligi kuzatilayotgan Namangan shahri va Yangi Namangan tumani hududlaridagi ko'p qavatli uylar va yerli xonadonlarida 2 bosqichli tizim doirasida gaz yetkazib berish ishlarini bajarilyapti. Bugungi kunda Namangan viloyatidagi 90 mingga yaqin yerli xonadonlar 2 bosqichli tizimga o'tkazilgan bo'lsa, yil yakuniga qadar qolgan barcha yerli iste'molchilarni ham biz 2 bosqichli tizimga o'tkazish orqali iste'molchilarga tabiiy gaz yetkazib berishni yo'lga qo'yamiz. So'nggi yillarda prezidentimiz tomonidan aholi murojaatlariga alohida e'tibor berib kelinmoqda. Jumladan, bizning tizimimizda ham murojaatlar bilan ishlash tizimli yo'lga qo'yilgan bo'lib, Hudud gaz Namangan gaz ta'minot filialida murojaatlar ishlash bo'limi ham tashkil qilish bilan barobarida 2023 yilning dekabr oyida call markaz tashkil etildi va 4 nafardan iborat malakali operatorlar call markazga jalb etildi. Call markaz tashkil qilishi natijasida yuqori tashkilotlarga tushayotgan murojaatlarimiz keskin kamayishga olib keldi. Sababi to'g'ridan to'g'ri murojaatlarni qabul qilib, mutaxassislarimiz tomonidan o'sha joyi o'zida murojaatlarga yechim topib berilyapti. Hudud gaz Namangan gaz ta'minoti filiali mutasaddilari tomonidan Mehnatobod mahallasida sayyor qabul o'tkazildi. Muloqotda aholini o'ylantirayotgan kamchilik va muammolar yechilishi bilan
bilan birga iste'molchilarga foydalanib kelinayotgan nostandart gaz jihozlarini energiya tejamkoriga almashtirish. Ushbu yangi zamonaviy uskunalarning xavfsizligi va iqtisodiy jihatdan samaradorligi to'g'risida ma'lumotlar berildi. Mana bu hozirgi aqlli kotel deganimiz. Oldingi yillarda oddiy temirdan qilingan kotellar bo'lardi. Bizdagi kotel oyiga taxminan 2 yil oldin 500 mingdan pul gaz ishlatardi. Bunga hozir bir oyga 240-220 bo'lyapti. 50%dan ko'p foyda bo'lyapti. Agar respublika uchun buni almashtirsa, respublika qancha foyda keltirsa, ko'z olib keltiravering. Oldingi kotellardagi truba ancha mana ana turibdi. Ana kotelam turibdi. Qanchadan truba domlarda ayniqsa qizimam o'rnatgan domda. Domlarga ham qancha tejamkorlik bo'lishini o'zi hisoblab ko'ring. Ikkinchi tomondan hozir faqat gaz emas, svet, suvni tejash. Suv tejash ham anchagina tejamkor bo'ladi. Xavfsizlik juda ham yaxshi. Mana hozir mana gaz o'chdi deylik, svet o'chdi, o'zi o'chadi. Gaz svet kiganda o'zi yonadi. Darvoqa 2023 yilda 25077 dona nostandart qo'lbola iskirgan gaz jihozlari zamonaviy energiya tejamkor xavfsiz gaz jihozlariga almashtirilgan. Buning natijasida 11120 ta xonadonda gaz bilan bog'liq sodir bo'lishi mumkin bo'lgan ko'ngilsiz hodisalar oldi olingan. Bundan tashqari 9404000 metr kub tabiiy gaz iste'molini tejashga erishilgan. Hozirgi kunda shahar gaz xodimlarini tavsiyalari bilan yangi zamonaviy aqlli kotellarni o'rnatdik. Bu bizga xonadonimizni iqtisodini tejashga ham samarali foydalanishga kerakli xonalarni isitib, keraksiz xonalarni o'z vaqtida o'chirib qo'yishga imkonini beryapti. Xavfsizlik jihatdan ham ancha qulay. Viloyatdagi barcha korxona, tashkilot va o'quv yurtlarida gazdan noto'g'ri foydalanish oqibatida yuz bergan noxush voqealar va uning sabablari aniq misollar orqali tushuntirilib kelinmoqda. Yangi Namangan tumanidagi tibbiyot kolleji va Namangan davlat universitetida o'tkazilgan tadbirda o'quvchi va talabalarga tabiiy gazdan to'g'ri va oqilona foydalanish, is gazidan zaharlanishni oldini olish bo'yicha ma'lumotlar berildi. Ikkinchi son Namangan Abali ibn Sino nomidagi jamoa salomatligi texnikumida isitish tizimi markazlashgan qozonxonadan ulangan. Shuning uchun o'qituvchilarga ham o'quvchilarga ham sharoit talab darajasida yaratilgan. Markazlashgan tizimdan ulanganligi uchun bizni o'qituvchilar, xodimlar ortiqcha bir harakatlarsiz isitish tizimini o'ylamasdan bemalol faoliyat yuritib kelmoqda. Mutasaddilar eski yer osti gaz quvurlarini yer ustki yangi tarmoqlarga almashtirishga ham alohida e'tibor qaratishgan. Bu o'z navbatida chirigan eski gaz quvurlaridan havoga behuda chiqib ketayotgan yo'qotishlarni kamaytirish imkonini beradi. Tabiiy gazni tejab ishlatish davr talabi. Namangan shahar Davlatobod tumanida joylashgan kiyim-kechak ishlab chiqarish korxonasi avvallari oyiga o'rtacha 50-55 ming metr kub tabiiy gaz iste'mol qilgan bo'lsa, zamonaviy energiya samaradorligi yuqori bo'lgan bu qozonni o'rnatish orqali tabiiy gaz iste'moli oyiga o'rtacha 37-42 ming metr kubga kamaytirildi. Korxonamizda hozir mingdan oshiq ishchilarimiz bor, asosan ayol-qizlar. Ularga chiroyli shart-sharoitlar hammasi yaratilgan. Undan tashqari korxonamizda issiqlik ta'minoti talab darajasida qilish uchun yangi qozonxonalar tashkil qilganmiz, zamonaviy qozonlarni olib kelganmiz. Oldingi qozonxonalardan afzalligi ishchi kuchida ekonom korxonaga. Masalan, avval bitta qozonxonada 3-4 kishi ishlagan bo'lsa, hozirgi kunda bir kishi o'zi avtomatik tarzda bo'lgani uchun boshqarishga imkoniyati bor. Undan tashqari qozonxonalarimizda yoqilg'i, ya'ni gaz ta'minotlarida, xarajatlarida tejamkorlikka erishilgan. Oldilari masalan ishlatilgan kubometr gazga nisbatan hozirgi kunda yangi qozonxonalar 25-30% tejamkorlikka erishganmiz. Viloyatda 453391 ta aholi xonadonlari suyuq gazdan foydalanadi va to'liq ID karta bilan ta'minlangan. Viloyatda 4 ta gaz to'ldirish inshootlari mavjud bo'lib, 4 tasi jamiyat tasarrufida. Bittasi shartnoma asosida faoliyat yuritadi. Ularning oylik suyultirilgan gaz to'ldirish quvvati 10504 tonani tashkil etadi. Tizimda yana bitta yangilik. Yangi Qo'rg'on, Kosonsoy va Chortoq tumanlaridagi 110081 ta iste'molchilarga suyultirilgan gaz yetkazib berildi.
yurishida mahallabay tizim asosida ish tashkillashtirildi va jamiyatchilik nazorati o'rnatildi. Bugungi kunda Namangan viloyatida 460555 ta suyultirilgan gaz iste'molchilariga tasdiqlangan grafik asosida mahallabay suvda viloyatdagi 89 ta avtotransportlar orqali aylanpa gaz balonlar orqali suyultirilgan gaz yetkazib berilmoqda. Hudud gaz ta'minot aksiyadorlik jamiyatining 247 sonli buyrug'iga asosan yangi qorg'on gaz to'ldirish shoxobchasida sinov tariqasida gaz to'ldirish shoxobchasi va iste'molchi tamoyili asosida yangi qorg'on Kosonsoy Chortoq tumanlaridagi 110 ta iste'molchilarga mahallabay suyultirilgan gaz yetkazib berish maqsadida sinov tariqasida yangi qorg'on gaz to'ldirish shoxobchasida o'sha yangi tamoyil asosida ish tashkil qilindi. Hudud gaz Namangan gaz ta'minoti filiali tomonidan iste'molchilarga shartnoma asosida foydalanish uchun 372767 dona maishiy gaz ballon tarqatilgan. Aholining o'zida ham 119275 dona shaxsiy gaz ballonlari mavjud. Gaz ballonlarini foydalanishga yaroqligi doimiy sinovdan o'tkazib turilmoqda. Maishiy gaz ballonlari har 5 yil davomida yoki ularni holatiga qarab 3-2 yillarda sinovdan o'tkazilishi hamda mavjud muammo bo'lsa ta'mirlanishi lozim. Yangi Qo'rg'on tumani G'ayrat mahallasida suyultirilgan gazni yetkazib berish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar va mahallabay ishlash tizimining afzalliklari joyida o'rganildi. 2024 yil 1 yanvar holatiga ushbu mahalladagi suyultirilgan gaz iste'molchilari 618 tani tashkil etadi. Tuman gazidagi suyultirilgan gaz ta'minotchi xodimi ushbu yerga menejer maqomi berilgan holatda olib kelindi. Menejer shu yerdan turib mahallaga davriylikni saqlagan holatda mahallada ish tizimini tashkil qilgan holatda ushbu yangi qo'rg'on gaz to'ldirish shoxobchasidan ishlarni tashkil qilinadi. Albatta bu tizimni ishga tushirishdan asosiy juda katta ko'zlangan maqsadimiz aholiga suyultirilgan gazni muntazam ravishda davriylikni saqlagan holatda yetkazib berish. Menejer maqomi berildi ta'minotchilarga. Maxsus xonalar bilan ta'minlandi, to'liq jihozlandi. Bundan tashqari 22 ta avtotransport mashinalarimiz bor, bu yerga biriktirilgan. Bularda o'sha GPS orqali mahallaga yurishi, ya'ni ularni yo'l xaritasidan chiqmagan holatda aholiga suyultirilgan gazni yetkazib berish ham albatta bu yerda tizim asosida nazorat qilinadi. Hamma sharoitlar shunga yaratilgan, shu sharoitlar asosida ish tashkil qilingan. Suyultirilgan gaz ta'minotidagi yangiliklardan yana biri tizim outsourcing davlat sherikchiligi asosida xususiy sektorlar bilan ishlashga o'tkazilmoqda. Iste'molchilarga uzluksiz suyultirilgan gaz yetkazib berishda raqamlashtirishga ham alohida e'tibor qaratilmoqda. Viloyatdagi suyultirilgan gaz iste'molchilarini bir maromda uzluksiz suyultirilgan gaz yetkazib berish maqsadida shu jamiyatimizni ko'rsatmasiga asosan viloyatda 7 ta xususiy gaz to'ldirish inshootlari bilan outsourcing tizimi asosida shartnoma tuzish loyihalari ko'rib chiqilyapti. Shundan Chortoq tumanida Bek MCJ'ga qarashli xususiy sektor bilan hozir bugungi kunda loyiha ishlari ketyapti, shartnoma tuzish kutilyapti. Albatta bu Bek MCJ bilan birga shartnoma asosida ishlash jarayonida Chortoq tumanining o'zida 10 dan ziyod mahalla, 8 ming dan ziyod iste'molchilarga bir vaqtda o'zida uzluksiz suyultirilgan gaz yetkazib berish erishiladi. Chortoq tumani Arbag'ish mahallasida joylashgan xususiy gaz to'ldirish shoxobchasi bilan outsourcing asosida hamkorlikda ish tashkil qilishga kirishilgan. Iste'molchilarga energiya resurslarini uzluksiz yetkazib berish, yuqori sifatdagi xizmatlarni tashkil qilish soha mutasaddilaridan katta mas'uliyat talab qiladi. Ta'kidlash lozim, sohada yondashuv o'zgarmoqda. Iste'molchilar aholiga ko'rsatilayotgan xizmatlardan qoniqish hissini tuymoqda. Energiya resurslaridan samarali tejamli foydalanishda yangicha qarash shakllanyapti. Soha mas'ullari aholini og'ir yengil qilish, ularga kerakli shart-sharoitlar yaratishga intilyapti.